Keyin ayollarga imomlik qilish anaqasini ayollarga men aynan shu ayollarga imom bo'lani niyat qilish to'g'risida o'qib qoldim kecha. Shu qanaqa bo'ladi ustoz misol uchun? Niyat o'zi o'sha orqangizda ayollar iqtido qilsa, ovozni chiqarishlik niyat bo'ladi. Men imom bo'ldim, sizlar iqtido qilyapsizlar menga degan. Ayollarga imomatlikni niyati bor, to'g'ri. Chunki ayol erkaklarning safiga turib qolsa, orqangizdan safga turib qolsa, imom uni imomatini niyat qilsa namozi buziladi. Imomatini niyat qilsa, chunki erkaklarning safiga turib qoldi. Uni niyat qilmasa ayol namozi buziladi. Chunki noto'g'ri safda turib qoldi. Shunaqangi san nozik tomonlari bor. Niyat bobida alohida to'xtaladi bunga. Ayniqsa Hanafiylarda Ibn Nujaymni Ashbahon Nazori degan kitoblari bor. Shunda niyat bobida shularni batafsil anaqa qiladi. Yana shu niyat bobida bir qiziq holat bor. Nima uchun bizda xutbani o'qigan imom aynan namozni o'qish kerak? Ba'zan shuni ba'zi odamlar uncha anaqa farqiga bormayapti. Ya'ni xutbani boshqa odam o'qiyapti-da, imomga boshqa domlani o'tkazishyapti. Bu makruh bu. Nimaga desa, orqada turgan odamlar, o orqada turgan odam xutba o'qigan odamga iqtido qildim deb niyat qilishi mumkin. Bilmaydi imom o'zgarib qolganligini. Uni namozi namoz bo'lmaydi. Chunki xutba o'qigan odam imomga o'tmaydi. Orqada ko'rmagan odam men shu xutbadagi imomga iqtido qildim deb niyat qilsa namozi buziladi. Niyat bobida mana bu o'rni kelgacha aytib ketdim, ayollarda ham shu, ayollarning ham niyati niyat qilish kerak imom, niyat qilib o'zini imomatligini deb qabul qilish kerak. Keyin imom o'sha orqadagi odamlarni imomi. Imom xato qilmasa orqadagilarni xatosi kechirilaveradi. Imom xato qilsa-yu orqadagilar xato qilmasa imomga ergashadi. Masalan, imom sajda sahv qilish kerak, mana vojib tark qilib qo'ydi. Fotihani o'qimay qo'ydi misol uchun. Yoki zam sura qilmay qo'ydi. Nima qiladi imom? Sajda sahv qiladi. Orqadagilar to'g'ri o'qigan, to'g'ri ergashgan, orqada xato yo'q. Lekin imomga ergashiladi. Islomni shiorlaridan, ya'ni ahli sunnani rukunlaridan biri bu. Imom tayin qilish va imom xato qilsa ham unga ergashish, siz xato qilmadingiz. Imom xato qildi, sajda sahv o'qilyapti. Lekin u bizni peshvoyimiz bo'lgani uchun unga ergashiladi. Ayollarga ham shu, ayollar ham agar imomatga ergashsa, imom niyat qilish kerak.